Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Bugun siz bilan har birimiz uchun juda muhim, ba'zan esa biroz tashvishli bo'ladigan bir masalada suhbatlashamiz. Navbatdagi pensiya to'g'ri va o'z vaqtida kelib tushishi uchun nima qilish kerak? Agar siz ham har oyda pensiyangizni ko'tadigan inson bo'lsangiz yoki oilangizda pensiya oluvchi keksalar bo'lsa, bu ma'lumot siz uchun hayotiy ahamiyatga ega. Chunki pensiya bu shunchaki pul emas. Balki ko'plab insonlarning kundalik hayot kechirishlari, dori-darmon olishlari, kommunal to'lovlarni amalga oshirishlari uchun asosiy manba. Shuning uchun uning kechikishi yoki noto'g'ri tushish jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Shu sababli iltimos diqqat bilan tinglang, bu videoni oxirigacha ko'ring. Hozirdayoq kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Keling, avval masalaning tub mohiyatiga yuzlanaylik. Ilgari pensiya to'lovlari asosan qog'oz shaklidagi hujjatlar, ya'ni pensiya daftarchalari orqali amalga oshirilardi. Ko'pincha pensiyalar uyma-uy yetkazib berilar yoki pochta bo'limlaridan naqd pul shaklida olinardi. Bu usulning o'ziga yarasha qulayliklari bor edi. Masalan, bank kartasini ishlatishni bilmaydigan yoki bankka borishga qiynaladigan keksa yoshli insonlar uchun ancha qulay edi. Biroq bu tizimda ham xavfsizlik va shaffoflik borasida o'ziga yarasha kamchiliklar mavjud edi. Ba'zan uzoq navbatlar, yetkazib berishdagi kechikishlar, hatto insonlarga berilish holatlari kabi muammolar ham yuzaga kelardi. Bundan tashqari, shahar yoki tuman ichida ko'chib o'tganda pensiya hujjatlarini yangi joyga o'tkazish biroz vaqt talab qilishi mumkin edi. Ammo bugungi kunda vaziyat sezilarli darajada o'zgardi. Pensiya tizimi juda ko'p jihatdan raqamlashtirildi. Axborot texnologiyalarining rivojlanishi bilan birga fuqarolarimizning shaxsiy ma'lumotlari elektron bazalar orqali o'zaro bog'lanib yangilanib boradi. Pensiyalar asosan bank kartalariga o'tkaziladi. Bu bir tomondan juda katta qulaylik va xavfsizlikni ta'minlaydi. Pulni bankomatdan istalgan vaqtda olish yoki do'konlarda to'lovlarni kartadan amalga oshirish imkoniyati paydo bo'ldi. Ammo boshqa tomondan bu tizimdan to'g'ri foydalanish uchun ma'lum bir bilimlarga va e'tiborga ega bo'lish talab qilinadi. Misol uchun bank kartasining amal qilish muddati, shaxsiy ma'lumotlarning aniqligi, har qanday o'zgarishlar haqida tegishli organlarga o'z vaqtida xabar berish kabi jihatlar pensiyaning o'z vaqtida va to'g'ri tushishiga bevosita ta'sir qiladi. Hukumat tomonidan qabul qilingan yangi qarorlar, pensiya hisoblash metodikasidagi o'zgarishlar, shaxsiy ma'lumotlarni tasdiqlash bo'yicha talablar pensiya tizimida doimiy ravishda kuzatib borilishi kerak bo'lgan yangiliklardir. Bu o'zgarishlar pensiya olish jarayonini yanada samarali va shaffof qilishga qaratilgan bo'lsa-da, ba'zi bir e'tiborsizliklar natijasida ayrim fuqarolarimiz uchun kutilmagan muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Keling, masalaning birinchi muhim qismiga o'tamiz. Pensiya olishda nimalarni bilish kerak? Kimlar ayniqsa ehtiyot bo'lishlari kerak va kimlar ortiqcha tashvishlanmasa ham bo'ladi? Avvalo, sizning shaxsiy ma'lumotlaringizning pensiya jamg'armasi va bank tizimidagi holati eng muhim ahamiyatga ega. Bu yerda aniqlik va dolzarblik asosiy mezon hisoblanadi. Kimlar ayniqsa xavotirlanishi kerak? 1. Bank kartasining amal qilish muddati tugab borayotganlar yoki tugaganlar. Bu eng keng tarqalgan muammolardan biridir. Tasavvur qiling, 2023 yil dekabr oyida pensiyaga chiqqan 7000 yoshli Omonova Sitora opa. Uning plastik kartasi 2026 yil dekabr deb yozilgan bo'lsa, demak, bu karta 2026 yil dekabr oyining oxirigacha amal qiladi. Lekin ba'zida kartadan 2024 yil aprel deb yozilgan bo'ladi. Agar sizning kartangizning amal qilish muddati tugagan bo'lsa yoki yaqin 1-2 oy ichida tugaydigan bo'lsa, sizning pensiyangiz karta hisobiga kelib tushmaydi. Pul hisobda turadi, lekin kartadan foydalana olmaysiz. Bu esa sizga katta noqulaylik tug'dirishi, hatto moliyaviy qiyinchiliklarga olib kelishi mumkin. Masalan, 65 yoshli Rahimjon aka har oyda 800 ming so'm pensiya oladi. Uning kartasi may oyida tugadi, lekin u bunga e'tibor bermadi. Iyun oyida pensiya tushganda bankomatdan pul ola olmay qoldi. Bankka borgach, kartasining muddati tugaganini bildi. Yangi karta olish uchun bankka ariza yozdi. Yangi karta tayyor bo'lguncha 3-5 ish kuni kutishiga to'g'ri keldi. Bu vaqt ichida Rahimjon aka shoshilinch dori-darmon olish kerak edi, ammo pulga muhtoj bo'lib qoldi. İlk asosiy yashash joyini o'zgartirgan fuqarolar. Agar siz bir tuman yoki shahardan boshqasiga ko'chib o'tgan bo'lsangiz va bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermagan bo'lsangiz, pensiya to'lovlarida uzilishlar yuz berishi mumkin.
Misol uchun 68 yoshli Xolida bu Namangan viloyatidan Toshkent shahriga farzandining yoniga ko'chib keldi. U o'zining doimiy ro'yxatdan o'tgan manzilini o'zgartirmadi va bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermadi. Natijada uning pensiyasi avvalgi manzili bo'yicha hisoblab kelinar edi, ammo bank tizimida shahar o'zgargani sababli ma'lumotlar mos kelmay qoldi va to'lovlar vaqtincha to'xtab qoldi. U Unoy pensiyasiz qolib, keyin Toshkentdagi pensiya jamg'armasiga murojaat qilib, hujjatlarni yangidan rasmiylashtirishga majbur bo'ldi. Bu jarayon taxminan 10 kun vaqt oldi. 30 asra shaxsiy ma'lumotlarda familiya, ism, ota ismi, pasport seriyasi va raqami o'zgarishlar bo'lganlar. Ba'zida ayollar turmushga chiqishi sababli familiyasini o'zgartiradi. Agar pensiya jamg'armasidagi ma'lumotlar pasportdagi yangi ma'lumotlarga mos kelmasa, tizimda xatolik yuzaga kelishi mumkin. Tasavvur qiling, 8 yoshli ayol Sevara opa turmushga chiqib, familiyasini o'zgartirdi. Lekin bu haqda na banka, na pensiya jamg'armasiga o'z vaqtida xabar bermadi. 3 oy o'tgach, u pensiyasini ola olmayotganini sezdi. Bankka murojaat qilganda familiyasi bazadagi ma'lumotlarga mos kelmasligi sababli pul o'tkazishda muammo bo'layotgani ayon bo'ldi. Unga avvalo pasportidagi ma'lumotlarni pensiya jamg'armasida yangilash, keyin esa bankda ham qayta ro'yxatdan o'tish lozimligi tushuntirildi. Bu holat unga 1 oylik pensiyaning kechikishi va ortiqcha ovoragarchilikka sabab bo'ldi. 4. Boshqa mamlakatda doimiy yashash uchun ketayotganlar yoki uzoq muddatga chet elga chiqqanlar. Astirishk O'zbekiston Respublikasidan tashqarida doimiy yashash uchun ketgan shaxslarning pensiya to'lovlari O'zbekiston qonunchiligiga muvofiq tartibga solinadi. Agar siz mamlakat hududini tark etganingiz haqida pensiya jamg'armasiga xabar bermasangiz, bu to'lovlar bekor qilinishi yoki kechiktirilishi mumkin. Misol uchun, 7 yoshli Murod aka 6 oyga farzandlari yoniga Rossiyaga ketdi. U o'zining ketishi haqida hech kimga xabar bermadi. 2-oyda uning pensiyasi tushmay qoldi. Keyin ma'lum bo'lishicha, chegara ma'lumotlari pensiya jamg'armasiga avtomatik ravishda borib tushgan va uzoq muddat mamlakat hududini tark etgan shaxslarga pensiya to'lash bo'yicha belgilangan qoidalarga ko'ra to'lovlar vaqtincha to'xtatilgan edi. Qaytib kelgach, u pensiya jamg'armasiga murojaat qilib, to'lovlarni qayta tiklash uchun bir qator hujjatlarni topshirishiga to'g'ri keldi. 5. Pensiya olish huquqiga ega bo'lgan oila a'zolari sonida o'zgarishlar bo'lganlar. Masalan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar. Agar siz boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bo'lsangiz va siz bilan birga pensiya oluvchi farzandlaringiz yoshi balog'atga yetsa, o'qishini tugatsa yoki ishga kirsa, bu vaqtda pensiya jamg'armasiga xabar berishingiz shart. Aks holda ortiqcha to'langan summa keyinchalik undirilishi mumkin. Masalan, 5 yoshli Gulnora opa turmush o'rtog'i vafot etgandan keyin 2 nafar farzandi bilan bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi olib keladi. Katta o'g'li 20 yoshga kirib, universitet tamomlab ishga kirdi. Gulnora opa bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermadi. 6 oy o'tgach, tekshiruv natijasida o'g'lining ishga kirgani aniqlandi va ortiqcha to'langan pensiya miqdori Gulnora opaning kelgusi pensiyalardan ushlab qolinishi haqida xabar keldi. Bu uning uchun kutilmagan moliyaviy yuk bo'ldi. Astirishk nogironlik guruhi o'zgarishi yoki muddatining tugashi. Nogironlik pensiyasi oluvchi shaxslar uchun belgilangan muddatlarda qayta ko'rikdan o'tish juda muhimdir. Agar sizning nogironlik guvohnomangizning muddati tugagan bo'lsa va siz uni o'z vaqtida uzaytirmagan bo'lsangiz, pensiya to'lovlari to'xtatiladi. Misol uchun 67 yoshli Ibrohim amaki 2-guruh nogironi bo'lib, har 2 yilda qayta ko'rikdan o'tish kerak edi. Ammo sog'lig'i yomonlashgani sababli bu muddatni o'tkazib yubordi. Pensiya to'lovi to'xtatilgandan keyingina eslab tibbiy ko'rikka bordi. Bu jarayon 1 oydan ko'proq vaqtni oldi va bu vaqt mobaynida u pensiyasiz qoldi. Kimlar ortiqcha tashvishlanmasligi mumkin? Agar sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz o'zgarmagan bo'lsa, bank kartangizning amal qilish muddati uzoq bo'lsa, yashash joyingizni o'zgartirmagan bo'lsangiz va pensiya jamg'armasi bilan bog'liq boshqa o'zgarishlar sizga taalluqli bo'lmasa, demak sizga pensiyangiz odatdagidek o'z vaqtida kelib tushishi kerak. Ammo har doim ogoh bo'lish va pensiya to'lovlari keladigan sanada hisobingizni tekshirib turish tavsiya etiladi. Endi masalaning ikkinchi muhim qismiga o'tamiz. Qoidalarga istisnolar, kutilmagan muammolar va noaniq jihatlar. Pensiya tizimi juda murakkab mexanizm bo'lib, unda har doim ham oddiy qoidalar ishlayvermaydi.
Ba'zida kutilmagan holatlar yoki tizimdagi mayda nuanslar sababli ham muammolar yuzaga kelishi mumkin. 1. Ishonchnoma orqali pensiya olishdagi o'zgarishlar. Ilgari pensiyani ishonchnoma bilan olish ancha sodda edi. Lekin bugungi kunda bu jarayon ancha tartibga solingan. Masalan, maqdim yoshli Zulayho Momo jiddiy kasalligi tufayli bankka borishga qiynaladi. U pensiyasini o'g'li orqali ishonchnoma bilan oladi. Endi ishonchnomalar notarial tartibda tasdiqlanishi va ularning amal qilish muddati qat'iy belgilanishi shart. Agar ishonchnomaning muddati tugagan bo'lsa, pensiya to'lovlari to'xtatiladi. Shuningdek, ba'zi banklar va pensiya jamg'armasi ishonchnomalarni har yili yangilab turishini talab qilishi mumkin. Agar ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa va bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar berilmasa, to'lovlar to'xtatiladi. Bu holatda Zulayho Momoning o'g'li notariusga borib, yangi ishonchnoma rasmiylashtirishi va pensiya jamg'armasiga taqdim etish kerak bo'ladi. Ikkita asos texnik nosozliklar va bank tizimidagi xatolar. Pensiya tizimi va banklar o'rtasidagi axborot almashinuvi to'liq avtomatlashtirilgan bo'lsa-da, ba'zida texnik nosozliklar yuzaga kelishi mumkin. Masalan, pensiya to'lovi kuni butun mamlakat bo'ylab bank tizimida qisqa muddatli nosozlik yuz berdi. Natijada minglab pensionerlarning pensiya pullari bir necha soatga, hatto bir kunga kechikib o'tkazildi. Bu kabi holatlarda odatda banklar yoki pensiya jamg'armasi tezkor choralar ko'rib, muammoni bartaraf etadi. Lekin bunday holatlarda pensionerlar avvaliga sababni tushunmay vahimaga tushishi mumkin. O't ostirish hujjatlaridagi arzimas xatolar. Ba'zida pasportdagi bir harfning xatosi yoki tug'ilgan sanasidagi kichik farqlar ham pensiya to'lovlarida jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Masalan, 32 yoshli Dorom opaning pasportida Dorom deb yozilgan, lekin pensiya hujjatlarida Dilyoram deb yozilgan. Shu kichik farq tufayli bank tizimi ma'lumotlarni moslashtira olmay pensiya o'tkazishni bloklab qo'ydi. Bu holatni bartaraf etish uchun pensiya jamg'armasiga yozma ariza bilan murojaat qilib, hujjatlarni qayta ko'rib chiqishni talab qilishga to'g'ri keldi. Bu jarayon bir hafta davom etdi. 4 asosiy pensiya miqdoridagi kutilmagan o'zgarishlar. Ba'zida pensiya jamg'armasi tomonidan qayta hisob-kitoblar amalga oshirilishi natijasida pensiya miqdori o'zgarishi mumkin. Agar bu o'zgarish sizga oldindan xabar berilmagan bo'lsa, kutilmagan holatga duch kelishingiz mumkin. Masalan, 5 yoshli To'lqin aka har oyda 950 ming so'm pensiya olardi. Keyingi oyda uning pensiyasi 900 ming so'm bo'lib tushdi. U hayron bo'lib pensiya jamg'armasiga murojaat qildi. Ma'lum bo'lishicha, 1 yil avval unga noto'g'ri hisoblangan kichik miqdordagi qo'shimcha mablag' endi qayta hisob-kitob qilingan va keyingi oylardagi pensiyasidan asta-sekin ushlab qolinar ekan. Bu kabi holatlarda pensiya jamg'armasi sizga xabar berishi shart. Ammo ba'zida bu xabarlar yetib bormasligi mumkin. 5. Vaqtincha mehnatga layoqatsizlik holatlari. Agar pensioner uzoq muddat kasalxonada yotgan bo'lsa yoki jismoniy jihatdan pensiya olish imkoniyatiga ega bo'lmasa, bu holat ham muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Bunday holatlarda yaqin qarindoshlar notarial tasdiqlangan ishonchnoma asosida pensiyani olishlari mumkin. Ammo yuqorida aytib o'tilgandek, ishonchnomani o'z vaqtida rasmiylashtirish va yangilab turish zarur. Endi esa eng muhim qism amaliy maslahatlar. Navbatdagi pensiyangiz to'g'ri tushishi uchun nima qilishingiz kerak? Qadam-qadam ko'rsatmalar. Bank kartangizning amal qilish muddatini tekshiring. Nima qilish kerak? Har oy pensiya kelishidan avval yoki kamida har 3 oyda bir marta bank kartangizning old tomonidagi valib.ru yoki amal qilish muddati degan yozuvga qarang. U yerda oy yil, masalan, 25-26 shaklida muddat ko'rsatilgan bo'ladi. Agar muddat yaqinlashayotgan bo'lsa, masalan, keyingi 1-2 oy ichida tugasa yoki allaqachon tugagan bo'lsa, zudlik bilan kartani bergan bankka murojaat qiling. Qayerga borish kerak? Sizning pensiya kartangizni bergan bank filialiga qanday hujjatlar kerak? Pasportingiz va eski plastik kartangiz. Nima deyish kerak? Mening pensiya kartamning amal qilish muddati tugayapti. Yangi kartaga ariza bermoqchiman. Bank xodim sizga yangi karta uchun ariza yozishda yordam beradi. Yangi karta tayyor bo'lishi odatda 3 kundan 7 ish kunigacha vaqt olishi mumkin. Bu muddatni hisobga olib oldindan harakat qiling. 2. Shaxsiy ma'lumotlaringizning pensiya jamg'armasidagi holatini tekshiring. Nima qilish kerak? Agar familiyangiz, ismingiz, yashash manzilingiz yoki pasport ma'lumotlaringiz o'zgargan bo'lsa, masalan, turmushga chiqqan ayollar, pasport almashtirganlar, yangi manzilga ro'yxatdan o'tganlar,
Bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar berishingiz shart. Qayerga borish kerak? Siz ro'yxatda turgan hududiy pensiya jamg'armasi bo'limiga. Agar siz boshqa hududga ko'chgan bo'lsangiz, yangi yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasiga. Qanday hujjatlar kerak? Pasportingiz, pensiya guvohnomangiz agar mavjud bo'lsa. Shaxsiy ma'lumotlaringizdagi o'zgarishlarni tasdiqlovchi hujjatlar. Masalan, nikoh guvohnomasi, turar joyga ro'yxatdan o'tganingizni tasdiqlovchi ma'lumotnoma. Nima deyish kerak? Astarish, mening shaxsiy ma'lumotlarim o'zgardi. Familiyam, yashash joyim, pasportim. Pensiya jamg'armasidagi ma'lumotlarimni yangilashim kerak. Ariza yozib, hujjatlarning asl nusxasini ko'rsatasiz, nusxalarni topshirasiz. 3. Astarish, pensiya to'lovi grafikini bilib oling. Astarish, nima qilish kerak? Har bir hududda va har bir bank tizimida pensiya to'lovi uchun ma'lum bir grafik mavjud. Odatda pensiyalar oyning birinchi 10 kunligi ichida to'lanadi. Ammo bu aniq sana sizning yashash joyingizga va pensiyangizni qaysi bank orqali olayotganingizga bog'liq bo'lishi mumkin. Bu haqda pensiya jamg'armasi yoki bankdan aniq ma'lumot oling. Astarish, qayerga borish kerak? Astarish, hududiy pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki xizmat ko'rsatuvchi bankka, shuningdek MyBank.uz portali orqali ham pensiya to'lovlar holatini tekshirishingiz mumkin. Astarish, qanday hujjatlar kerak? Pasport, nima deyish kerak? Astarish, mening pensiyam qaysi sonda tushishini aniqlab bermoqchisiz. Boshqa o'zgarishlar haqida o'z vaqtida xabar bering. Agar siz boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchi bo'lsangiz va oila a'zoyingizning, masalan, farzandingizning yoshi balog'atga yetsa, o'qishni tugatsa yoki ishga kirsa, zudlik bilan pensiya jamg'armasiga xabar bering. Agar nogironlik pensiyasi oluvchi bo'lsangiz, qayta ko'rikdan o'tish muddatini o'tkazib yubormang. Qayerga borish kerak? Hududiy pensiya jamg'armasi bo'limiga. Qanday hujjatlar kerak? Pasport, pensiya guvohnomasi, shaxsiy holatingizdagi o'zgarishlarni tasdiqlovchi hujjatlar, tug'ilganlik guvohnomasi, o'qishdan ma'lumotnoma, ishga joylashganlik haqidagi ma'lumotnoma, nogironlik guvohnomasi va ekspert xulosasi. Astarish, nima deyish kerak? Mening pensiya oluvchi oila a'zomning holatida o'zgarishlar bo'ldi. Bu haqda pensiya jamg'armasini ogohlantirmoqchiman. Bexis. Astarish, agar pensiya tushmasa yoki kechiksa nima qilish kerak? Birinchi qadam. Avvaliga bank kartangiz hisobini tekshiring. Buning uchun mobil ilova bankomat orqali yoki bankning ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilib balansni so'rashingiz mumkin. Ba'zida pensiya tushgan bo'ladi dedi. Lekin SMS xabar kelmagan bo'lishi mumkin. Ikkinchi qadam, agar pul haqiqatan ham tushmagan bo'lsa, birinchi navbatda pensiya kartangizni bergan bankka murojaat qiling. Ulardan pul o'tkazilmaganining sababini so'rang. Bank xodimlari sizga o'z tizimlaridan ma'lumot berishlari kerak. Uchinchi qadam, agar bank muammoning sababini aniqlay olmasa yoki muammo pensiya jamg'armasi tomonidan ekanligini aytsa, hududiy pensiya jamg'armasi bo'limiga borib holatni tushuntiring. Qanday hujjatlar kerak? Pasport, pensiya guvohnomasi, bankdan olgan ma'lumotnomangiz agar mavjud bo'lsa, nima deyish kerak? Mening navbatdagi pensiyam o'z vaqtida kelib tushmadi. Iltimos, bu holatning sababini aniqlab yordam berishingizni so'rayman. Ariza yozishdan tortinmang. Ariza 2 nusxada bo'lishi kerak. Bir nusxasi sizda qolishi uchun xodim imzosi va sanasi bilan muhrlanishi lozim. 6. MyBank.uz uz portali orqali ma'lumotlarni tekshirish. Agar siz internetdan foydalana oladigan yoki yordam beradigan yaqinlaringiz bo'lsa, MyBank.uz uz yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida o'z shaxsiy kabinetingiz orqali pensiya ma'lumotlaringizni tekshirishingiz mumkin. Bu yerda siz pensiya to'lovlari tarixi, hisoblangan pensiya miqdori va boshqa tegishli ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Bu orqali siz pensiyangiz bilan bog'liq har qanday o'zgarishlarni o'z vaqtida bilib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qadrli do'stlar, bugungi suhbatimizda pensiyaning o'z vaqtida va to'g'ri tushishi uchun qanday qadamlar qo'yish kerakligini batafsil ko'rib chiqdik. Esingizda bo'lsin, ogohlik va mas'uliyat har qanday kutilmagan muammoning oldini oladi. Bank kartangizning muddati, shaxsiy ma'lumotlaringizning dolzarbligi, har qanday o'zgarishlar haqida o'z vaqtida xabar berish. Bularning barchasi pensiyangizni bexavotir va o'z vaqtida olishingiz uchun asosiy garovdir. Shu bilan birga, har doim pensiya keladigan kunni eslab qoling va shu kuni hisobingizni tekshirib turishni unutmang. Umid qilamanki, bugungi ma'lumotlar siz uchun juda foydali bo'ldi. Agar sizda pensiya bilan bog'liq savollar yoki shaxsiy tajribalar bo'lsa, ularni izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim.
Ushbu videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zira biz siz uchun doim eng muhim va dolzarb ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.